Медиашоу ТВ «Тақдим етеді». Шахар марказдаги қулай меҳмонхона Navruz Hotel Tashkent. Siz sayohatlarga qiziqasizmi? Hayotingizda esda qolarli voqealar sodir bo'lishini istaysizmi? Unday bo'lsa, bizga murojaat qiling. Inup Travel sizning orzularingizni amalga oshiradi. Sehrli lahzalar faqat bizning turda. Inup Travel. Алло. А, қалайсың? Яхшымыз. Сені бүгін ерте таңнан күтіпмін, білесің, а? Болды. Келе қо. Келсінге базы бір нәрселерді тайор қып қойғанмын. Ха. Бұл істі тезірек хал қылмасақ, халы заман ана нұсқалар келіп қалады. Лекин мен ular kelguncha hamma hujjatlarni rasmiylashtirib, bu mehmonxonadan umuman yo'q bo'lishim kerak. Shularni hisobga ol. Yaxshi, ko'rishamiz. Kutaman. Sellarga bu musir juda qimmatga tushadigan bo'ldi dey. Na iloj. Ana endi xotirjam mizg'isa ham bo'ladi. Здравствуйте. Здравствуйте. С приездом вас. Спасибо, очень приятно. У нас для вас есть хорошее предложение. Ага. Бесплатное. Ага. Завтра можно поехать на сафари. Ага. Послезавтра можно поехать на роскошный яхта. О. Селфи-тревель. Классно. И еще много прекрасных мест. Ассаламу алейкум. Ага. Хорошо. Как дела? Как отдыхаете? Мы очень собираемся хорошо. На роскошную яхту «Красное море» на заповедник. Угу. А потом и послезавтра вас ждет много экскурсий. Айланыш. Квадроцикл. Завтра в 9:00 утра. Увидимся, встретимся и подробно будем вам рассказывать. Для вас предоставляются все наши услуги, система, все включено. Все. Xullas, ertaga soat 9:00 da resepsiyada ko'rishamiz. Qayerga ketishimizni hammasini aniqlashtirib olamiz. Maljasir, biz ketdik. Borarsiz. Спасибо большое. До свидания. Счастливо. Hozir yetib olaman, bolalar. Hozir. Bo'pti, bo'laqa. Bo'la qoling, xo'p. Da, yavosh yurishi. Kleopatra labom. Kleopatra, что хотите? Bilmaganlikka olmay, aka. Kleopatra labor. Королева Клеопатра. Ha, faqat anu Триге, хозыргисе, Клеопатра. Имеешь в виду красивый девушка Клеопатра, но... Окей, шунча джой келдим. Битте топ берин. Битте. Окей. Эртеге телефон кылам. Окей, yes. Кийин көрүшөбүз. Кичим этми. Чого кем емесме? Устенге ухшамикет.
To'g'ri bo'ldimi? Hisobimizga? Lekin bunaqa kelishmagandik. Muslim. Arslon izidan, yigit so'zidan degan gap bor aka. Siz menga boshida sal boshqacha va'da bergan edingiz. Muslim. Muslim. Men endigina rahbar bo'lgan odamman. Hozir birdaniga bo'lib ketib qolsa bo'lmaydi. Sekin-sekin yemirib boramiz. Hammasi o'ylangan. Senga aytgan ishlarim nima bo'ldi? Shundan gapir. Aka, bularni hal qilib qo'ydim. Hammasi tayyor. Video kamerani olib kelib qo'ydim. Sozlab, hammasini tappa tayyor qilib qo'ydim. Sheriginchi. Sherigini ham mixlab qo'yganman aka. Siz u yoqdan xavotir olmang. Men qara, Muslim. Yo, bunaqasiga kelishmagandik. Gaplashdim. Hal qilib qo'ydim. Ha, yaxshi. Demoqchi. Unda yaxshi. Barakalla. Ish silliq ketyapti. Aha. Xuddi taxtadan mix sug'urgandek. Ishana bering. Sal g'alatroqsan sen ham, bilasanmi? Nega aka? Mayli. Barakalla. Senga o'zi ishongandim. Ishonchimni oqlayapsan. Aka, hay endi qo'limdan kelgancha. Ha. Siz bu yoqdan qismasangiz, men ishdan hech qachon qismayman. Yaxshi, Muslim. Endi senga bir savolim bor. Xo'p. To'g'risini aytasan. Albatta. Bu Jasur ustam bilan gaplashib turibsanmi? Aka, keling. Shu ishimizni boshida o'sha tarakan taktikani eslamaylik. Iltimos. Hammaslim. Uchasan, uchar. Asal, shoshma. Oyog'ing tegini ko'ryapsanmi? Kirligini qara. Supurib qo'y. Orqasida ham qolib ketdi. Shvabrani ham olib chiqkindi. Artib qo'y. Nazo? Qolaysan? Nima edi? Anu, akin chaqiruvdi, akin o'zidan shu yerda? Xonalarda kutyaptilar. Akinning o'zining xonasi ham bormi? Bor. Shu koridor oxiriga borsiz, bosh direktor xonasidalar. Bosh direktor shu yerdami? Asal, artyapsanmi? Ha, artyapman. Chiqaraman, chiqindiman. Ko'ramiz. A я только хотела тебя позвать. Да? Да. Это тебе. Спасибо. Всё? Ну ладно. Можешь тебе на террасу позвать? Можно. Тогда жду тебя в 6-м этаже. Хорошо. Хорошо? Сейчас поднимусь. Yes! Хм!
Хош. Яхши. Бу ерни хожайини Шуҳрат ака деган одам. 15 йилдан бери мана шу соҳада. Асосан чет давлатларда юради. Ўзи йўқлигида бўлса, бу ердаги ишларда Мавлуда деган қиз бошқаради. Мени бахтимга ҳозир у қизам чет элда. Шу фурсатдан фойдаланиб бу ерни ўзлаштиришим керак. Ҳа. Яхшиликка яхши куя, лекин баҳо ҳужжатлар кам. Бой. Эдвард, бу нима деганинг? Мен бу ҳужжатларга эришгунимча биласанми, 5 йил умрим ўтиб кетди. Йўқ, буни тушуниб турибман, лекин энг муҳим асосий ҳужжатлар йўқ. Яна қанақа асосийси? Мана бу ерда газ, чироқ, сув, ер ўлчамлари, кадастр, ҳамма асосийлари шу ерда. Яхши куя, лекин ko'chmas mulk egasining imzosi va mehmonxona aksiyalari haqidagi ma'lumotlar kerak. Yo, shoshma. Men ularni qanaqasiga qayerdan topaman? Seyfdan? Mana shu qo'lingdagi hujjatlar ham hammasi seyfdan olingan. Seyfda boshqa ish nima qolmadi? Hey. Unda bo'lmasa boshqa seyfdan ol. Boshqa seyf? Ha, sochlaringdan seni, Edvard. Kallang ishlaydi, ko'taril, bir ish bor. Ha, qizlarni ko'rib qoldingizmi yarim yo'lda? He, anu. Gitmi nima? O'sha. Kit. Okay. Mehmonxona tizimiga qiziqaman. Ishingizni menga o'rgating. Olib keting mani deb. Xola jonim qo'ymadi. Sengami? Boshqa kimga Baxtiyor? O'rgatdim. Ana qildim. Sendan so'radimmi? А boshqa kimdan so'raydi? Bo'pti, xullas eshitinglar bolalar. Ertaga ertalab shahar ekskursiyasiga chiqamiz. O, Selfie Travel'ni o'zi kelib, transferda olib ketadi. Undan keyin kechga yaqin sizlarni bitta zo'r joyga olib boraman, surpriz. Borganda ko'rasizlar qayerganligini. Zo'r joy? Qanaqa joy u? Surpriz dedim-ku. Qizlar boradim. Sizga faqat qizlar bo'lsa bo'ldi. Inningga keyin malaka oshirish uchun Selfie Travel kompaniyasiga borib kelamiz. Gaplashib qo'ydim uni ham. Inningga men bora olmayman. Nimaga? Nimaga? Ko'chada ishlarim bor. Voy, begina davlatda qanaqa ishingiz bor? Nima, masli yosh bolamanmi? Bittasiga labz berib qo'yganman. Bir oy oldi. Misrga kelsam mehmonxonangizni o'zim oyoq qo'yib beraman deb. Voy. Yo'q. Hazillashdim, e'tibor bermanglar. Kleopatralar bilan ko'rishib kerak. Ha? Kim bilan? Kleopatra? Aytaman-u hazillashdim. Baxtiyor, e'tibor bermanglar. Bora olmayman. Men siz borib yuringlar, nima qildi? Bo'pti. Kechki ovqat qachon qilamiz? Qornim ochib ketdi. Xo'p, menga qarang. O'zingiz bilasiz, dam olasizmi, yo'qmi? Kechki ovqatga keladigan bo'lsak, hali asiram bo'lgan. Kechki ovqat 19:00 dan 21:30 gacha. Xo'p, xonangizga borib dam ola qolinglar, xo'pmi? Keyin haliroq ko'rishamiz. Hoy. Mangani qo'yib qo'ying. Mumkin emas. Xonada ichish mumkin emas. Qoidalari shunaqa. Ichib o'tdi. Hali ichmadim. Bo'ldi, hozir boraman. Xo'sh, buni kodini ichi endi. Men bilmayman. Kim biladi? Ha. Hmm.
Nima qilyapsan? Shuhrat akani o'zlariga qilyapman? Iye. A bu maxfiy ish emasmidi mabodo? Iye. Esimdan chiqib ketibdi. Здравствуйте. Здравствуйте. Добро пожаловать. Какой вам номер? Что? Какой вам номер? Меня зовут Андрей, сингром. Меня зовут Чегия Барури. Меня зовут Бекман. Кеча раз седан келдом. Учкун тураман, а потом кетаман. Так что, меня бита хона керек. Уютный хона. Хоп, паспорт из. Вот вам паспорт. Ие? O'zimizdan ekansiz-ku? Ну да, aytdim-ku o'zbekman. Mevazor mahallada katta bo'lganman. Hozir. Marhamat. 3-qavatga chiqasiz, 300-xona, liftdan chiqasiz. Shu yerdanmi? Xo'p, spasibo senga. Xo'p. Ochildi. Voy. Yuragimda xonalar. Xush kelibsiz, kelib ketadigan mehmonlar. Nima kam unimni Kechirasizlar, xonimlar va janoblar Ajoyibsiz, kelib xursand qilishingiz yaxshi Qachon endi, ketib xursand qilasiz Welcome to my heart